Salom do'stlar, sizlar bilan Dilisi Turg'unov kanal. Bugungi videomizda sizlar bilan ajoyib bo'lgan tarkibimizni kuchaytiramiz hamda yangi futbolchini o'z tarkibimizga qo'shib olamiz. Kecha bitta video olgandim. U video ham xuddi shunday edi. U videoda faqat boshqa futbolchi Mbappeni olyaptirdim. Oluvdim, mana shu video yaxshi yaraluvdi, lekin oxirida uzilishlar bo'lib qoldi. Video yaxshi chiqmadi. Shuning uchun YouTube'ga qo'yib qo'ygandim. YouTube'dagini o'chirib yubordim. Bitta odam ko'rishga ulgurdi. Endi bu safar unaqa texnik xatolar bo'lmaydi degan umiddaman. Ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, video olinayotgan bo'lsa, videoni boshladik. Video 9 da olinyapti. Biroz kechki paytki 9 da vaqtlarim bo'lmayotgani uchun kech payt olishga majbur bo'lyapman. Shuning uchun mehnatlarimni qadrlab like bosib qo'yishingizni iltimos qilib so'rayman. Bugungi videomizda biz Ashraf Hakimini o'z sostavimizga qo'shib olamiz. Xudo xolasa sostavlar yig'ish jarayonlari ham boshlandi. Tarkibni futbolchi ham qo'ydik bashti. Bellingham, Rafinhalar, Zio Hernandez, Van Dijklar ham flop bo'ldi bashti. Orada flop ketadi Shomurodovlar. Xudo xolasa tarkiblarda yo'q bo'lamiz. Xudo xolasa chiroyli qilib sarf futbolchilarni olib, u yoqni endi Alloh ko'rsatadi, o'zimizni yuzimizni yorug' qilib videolarni boshlab futbolchilarni olaveramiz. Agar yana futbolchilarni sotib kuchaytirmoqchi bo'lsak, sotib kuchaytira olamiz. Bizdan hech nima kelmaydi. Agar tarkib yig'ib, boshqa qilib o'zimiz hammasini kuchaytira olamiz desam, uni ham qilaveramiz. Xudo xolasa sizlar bilan hamma yo'lda qilaveramiz. Birinchi bo'lib biz Climb Reverse'dan 50 ta olmosni yutyapman. Shuni olamiz. Special futbolchiga ham 12500 ta dream point qoldi. Xudo xolasa uni ham olamiz. Sezon pasdan ham olamiz. Xudo xolasa bu sezon emas, keyingi sezon pas olishga harakat qilib ko'ramiz. Xudo xolasa sizlar uchun hammasi sizlar uchun. Eng kutilayotgan damlardan biri hozir arzon futbolchi kelayotgan. Yo'q, adashib ketibman. Arzon futbolchi kelyapti. Kim Min-jae kelibdi. Kim Min-jae'ni ham sostavlarga qo'shib qo'ygan bo'lsanglar, juda yaxshi sostavlar kuchli bo'lgan. Men o'tgan sostavlarimda bor edi, lekin sotib yuborganman Kim Min-jae'ni. Attan qilyapman. 80ligida olib qo'ygandim. Videoni boshlagan bo'lsak, Hakimiyda xudo xolasa mana turkcha sharhlashni ham eshitdinglar bitta. Men shu turkcha sharhlash ko'proq yoqdi.